College One'da chapter 13'ne başlayayımız. Chapter bu interpreting linear models bu çizikli funksiyonun mantığı devamı. Çizikli funksiyonu yaxşı çünkü bu mavzu juda oson bo'ladı. Demek misal için qarang. Bitta misol sifatida ko'ramiz. Qisqa oddiygina hammasining mohiyati shu bo'ladi. Ya'ni qarang. Keling bitta o'rmonda 120 ta kik bug'u bo'lsin. Demek her yili ov qilinish tufayli, ovlanish tufayli bug'ular soni 10 taga kamayapti. Har yili 10 taga kamayapti. Savol sizga, T yildan keyingi bug'ular soni ne topish? Demek formulasi, modelini, demek model degan vaqtda o'sha modelini tuzing. Ya'ni qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Y barobar kx plus b ko'rinishdagi modelini bizga tuzib bering deydi. Demek T yildan keyingi bug'ular soni, bug'ular sonini keling nima deb qo'yman? Katta M bilan belgilab qo'yman. Demek bug'ular soni o'rmonda hozir 120 ta, ovlanishi tufayli har yili 10 taga kamayapti va misol uchun 10 yildan keyin, 20 yildan keyin yoki 5 yildan keyingi bug'ular sonini topish mumkin bo'lgan formulasini, ya'ni modelini tuzib bering desa nima qilamiz? Demak, qarang, har doim bizga mana bu n mi bug'ular sonini topish formulasi, har doim o'sha n necha yildan keyingi bo'lsa, o'sha demak mana bu y ning o'rnida bo'ladi. Demak, n bu necha yildan keyingi bug'ular sonini topish toping deb bug'ular soni deb. O'sha n har doim y ning o'rniga keladi. Va mana bu b initial value bo'ladi. Har doim initial, demak initial value bo'ladi. Ya'ni boshida nechta bo'lgan? Hozirgi holatda 120 ta bug'i bo'ladi, to'g'rimi? Demak, bug'ular soni ko'payishi ham mumkin edi, kamayishi ham mumkin. Hozirgi holatda, hozirgi misolda biz kamayishi holatini ko'ramiz. Demak, qaraymiz va har yili nechtaga kamayapti? 10 taga kamayapti. Demak, bu mana bu modelning slope bo'ladi. Slope, ya'ni bu yerda k bo'ladi. Har yili nechtaga bo'ladi? Misol uchun bu rate deb qo'yamiz. Qanchaga? Har yili nechtaga kamayapti? 10 taga kamayapti. Va e'tibor beramiz. Decreasing bo'lyapti, to'g'rimi? Decreasing. Ya'ni yo increasing bo'ladi, yo decreasing bo'ladi. Hozirgi holatda decreasing bo'lganligi uchun 10 ni minusdan deb olamiz. Sababi kamayapti. Har yili kamayapti. Va t yildan keyin topish formulasini topishimiz kerak va mana bu yerga t ni qo'yib qo'yamiz. Mana t yildan keyingi bug'ular soni topish formulasini keltirib chiqardik. Ya'ni nima? Misol uchun savol sizga oddiygina 120 ta bug'i bor edi. 2 yildan keyin bug'ular soni toping desa nima qilamiz? Nima qilasiz? Demak, har yil 10 taga kamayotgan bo'lsa, 2 yildan keyin 10 ni ko'paytiramiz 2, 20 taga kamaygan bo'ladi. O'sha 120 dan 20 ni olib tashlab 100 ta deb javob beramiz. Yoki bo'lmasa, misol uchun 7 yildan keyin, 7 yildan keyin qanchaga kamaygan topish uchun 10 ni 7 ga ko'paytiramiz 70. Demak, 7 yilda 70 taga kamayib ketadi. Demak, 120 ta edi, 70 dan kamaytiradigan bo'lsak 50 ta deb javob beramiz. Demak, bu 7 yildan keyin 50 ta, bu 2 yildan keyin 100 ta degan javob savolga javob beradi. Ama mana bu formula esa t yildan keyin nechta degan savolga javob bo'ladi. Mana bu mana shu linear model bo'ldi. Modelini tuzdik. Ana endi bularni grafikini ham tuzishimiz mumkin bo'ladi. Grafikini qarang, nima qilamiz? Grafikda mana bu y va x o'qlari nimadir ma'noni bildiradi. Hozir qarang. Birinchi initial value mana bu yerda 120 deb olamiz. 120 ta nima? Bug'ular soni. Ha, demak mana bu n bo'ladi. N bug'ular soni, number of deer deb qo'yamiz. Shu bug'ular soni bo'ladi, kiyiklar. Ana endi mana bu x nima bo'ladi? X bu x o'qi bo'ylab nima bo'lyapti? Qarang, kamayib ketyapti, mana bunaqasiga kamayib ketyapti. Demak, har demak x o'qi bo'ylab o'ngga yurganimizda bug'ular soni kamayib ketadi. Demak, bu yil bo'lar ekan. Years t deb qo'yamiz. Shunchaki t. Ya'ni misol uchun mana bu yerda 10 bo'ladigan bo'lsa, 10 yildan keyingi bug'ular soni nechta bo'ladi? 100 ni qo'shsak bo'lsa 20 ta bo'lib qolar ekan. Mana bu 20. Keling, shuni 10 demaymiz. Yaxshiroq tushunarliroq bo'lishi uchun mana 20 2 deb qo'yaman. 2 ni qo'yadigan bo'lsak 20, 120 dan 20 ni yaratadigan bo'lsak mana bu 100 bo'ladi. Demak, 100. Bu nima degan ma'noni bildiradi? 2 yildan keyin bug'ular soni 100 ta degan ma'noni bildiradi. Demak, mana bu mana shu y o'qini, ya'ni kesib o'tadigan nuqta odatda mana shu nuqta initial value bo'ladi va mana bu yerdagi slope nima bo'ladi? Rate bo'ladi. Demak, rate bilan slope bir xil, mana bu initial value bilan b, demak, bir xil narsa bo'ladi. Shu bilan interpreting linear models demak, misollarni ishlasak, demak, yana ham tushunarli bo'ladi.